Karayım ben hazır 16 grudno kirurgiye girip azıp da azını yüreğe numunu açıp operasyon kalamandı turvasa. Biznesmen ben kumasam bu miydi? Kim ruhsat verdi bence? Ha kino ne biznesmen ben kılışım kereydi ise ruhsat vermemiz mi? Mehnatımız sındı. Yana sınadı. Sınıp geçsin. Kime bir tanesine soru verdim ben. Hake dedim. Stekinge işliyorsunuz mu dedim. Yo da attı. Ben ne işleşim gereği tekinge? Değil mi? Benden yakışı tamamız var sizi. Stekinge işlemezken sizde. Ben işlerken ben tekinge. Kim bir nasıl çıktı? Hamı uzun oğlunu, ciyanını, nevarasını siyonga kılışı başladı. Adam indi rejissör mesela, aktör edildi. Çünkü hazır, yarım hazır kılıp. Adam kino hazırla çüşemem, ben hem de yürüdüm indi. Uluğu bir Kadirif'e salam, bu sütüme. Eğer kurup kalsın, tayyar olup durasın, şey, iki ay yap gelemezsen. Oturumuzda katta adamla kaçan kulası çıkararken de kutuğumuz bomba yaptık. Bombası Özbek kinosu olup getirdi. Kino kuru oturumuz anı konu, umman başka adamla otip getirdi kinonun ortasında. Bu ne mi? Televizyonda etika yok alıp aldı diyenim mi? Yani film cüde katta bir yüksek bakanı aldı. Ne mi geldi? Cüde primitif derecede alın ya. Kameranın panoramaya koyar böyle. Kamerden paske şükret miydi bu vakayla ruvacı? Ben seriallarını kurdum, bu Uzbek halkı ki has vakayla mas bu. İkinci atım Abdullah değil mi? Hale geçiyor. Yok ki Adileke dedi. Adileke, okey, kele. Ben Celal'dan bengi verdin ya. Bize gitmeyi boş davranışıptı. Böyle omatlarını versinim. Nomer bir aktörü. Nomer bir aktörümüz yakka varıp bitti. Şey, nimagadir qoniqmay ketib qolishi siz bilan bizga uyat. Kinoda ko'rganmiz, keyin uy nimadadir ko'rganmiz. O'zbekni yigitini tiz cho'ktirurmaydi. Tiz cho'kish bu ojizlikni belgisi. İçimli gap shu edi, bo'ldi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda Intro TV kanali hamda Feruz Muhammad. Avvalo bir assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va nihoyat menimcha 1 yillardan ortiq muddat ichida sizni qanaqa qaydir mana do'shading deshagan bo'ladi. Ha. U nimaga qanaqadir bir ushamadingiz, o'zim keldim. Yo, to'g'ri, lekin vaqtingiz do'shading anaroq. O'sha paytga to'g'ri keldim mana, Xudoga shukr. Bu rozi bo'lishingiz nimaga qiyin bo'ldi? Nimaga o'zingiz kam nomasiz? Endi Feruz bey ben vakt meselesi bu için mi buldu? Az yine icadi seferle, biznes bu için fark anladı işlerden. İki yıldan orta uğraş etti, mehnat kıldık. Gitti, katta proyektlerimiz var, Xudo xolisa. Şöyle ki, tayyor gerçilik kurdum, başa kıldım. O şey sebep, en asosiy, sizge ettim, fark anladı köprağı bölümü. Toshkentga kelsam bir kun yoki yarim kun Toshkentda bo'lib yana qaytib keturdim. O'shangi siz bilan ko'risha olmadik. Keyin onlayn bir taklif qildim sizga eslasangiz, internetdan gapirib beraveraman, nima qilsa savolingizga javob beraveraman. Endi u to'g'ri kelmadi. Endi u darajada yaqin bo'ldi. Keyin mana pandemiya bo'lib onlaynlar ham mana rivojlanib ketdi hozir. Hozir xohlagan ishingiz, hattoki mana ta'limlarni ham onlayn yo'llarga qo'yib yuborildi. Bu endi internetda shunaqa imkoniyatlari bor ekan, menimcha foydalansa yomon emas. Albatta. Bu uzoqni yaqin qiladigan bo'lsa agar. Va eng muhimi mana shu kunga nasib etgan ekan. Avvalambor kelgan uchun kattakon rahmat. Rahmat. Endi ochiqlayverasizmi? Qanaqa ishlaysiz endi? Qanaqa biznes? Biznes qurilishga yaqinroq shunaqa ishlar qilamiz. Bu endi yosh bolaligimdan shug'ullanaman biznes bilan. Agar bilsangiz endi mana tengi qurlarim kichkina juda yosh bolaligimizdan biznes qilib, tirichilik qilib, o'sha o'tish davrida biz maktab tub bo'lib qolganmiz-da. Ya'ni hozir mana stabilni hamma narsa juda ham yaxshi. Hozir maktabda
o'qiydigan payt. Yoki kollejda yoki institutga borib faqat o'qiydigan shunaqa davr keldi. Bizda sal boshqacha edi. Endi u payt tirichilik birinchi o'ringa, pul o'sha nimalar birinchi o'ringa chiqdi. Shundan men tengi bolalarning ko'pchiligini xonada xarakterida shu tadbirkorlik bir nimalar pul o'sha mablag' moliya topishga ko'nikmalar hosil bo'lib ketgan. O'zi hayotda o'zi shuni taqozo qilgandi. U birinchisi, endi eng asosiylari sababi endi Farg'onada yurishimni men bitta katta film qilganman, o'sha proyektim bor. O'zbek kinoda bilishadi, dasturga kirdi. Ota-bobolarimizni o'sha tengsiz o'sha so'z bilan ifoda qilib olmaydigan jasorat, ya'ni vatan uchun kurash, o'zini yaqinlari uchun, o'zini o'sha ota-bobosini hayot tarzi uchun bo'lgan kurashga bag'ishlangan o'sha voqealar, syujetlarni ichiga oladigan bitta katta ish. Uni shundoq kelib ssenariyni olib, to'g'ri syomka qiladigan ish emas. Buni tayyorlik ko'rish kerak. Keyin voqealarim asosiy Farg'onada bo'ladi. Farg'onani odamlarini topishim kerak edi. O'zini endi yuzlari bo'ladi, o'zini. Askiyalar edi, xalq bilasiz, boshqacha oddiy odam bilan gaplashsangiz ham ancha til va adabiyotdan bir dastur bo'ladi o'sha. Yoki har xil nimalarga, chiroyli narsalarga bir bo'lishi material bo'lishi mumkin. Shu sabablardan Farg'onada yurdim, obyektlar qidirdim, topdim obyektlarni. Eng asosiysi o'sha asarni ham Farg'onada topganman. Yaqinda o'tib qoldilar endi avtorimiz o'sha Qo'qon o'rmon xo'jaligini boshliqlari Mansur Xo'ja Xo'jayev hojibovamiz bor edilar. O'zbek ziyolilaridan biri, o'sha zabardastlardan o'zimizni tariximizga, o'zimizni adabiyotimizga juda ham bir jonkuyar, fidokor bo'lgan insonlar. Ziyolilar taniydi endi odamni. Joylari jannatda bo'lsin. Endi filmni ham hojibovamizni xotiralariga bag'ishlab qilamiz, xudo xolisa. Shu odam shu asarga qo'l urgan ekanlar, men material har tomonlama o'sha ko'maklarini, nimalarni his qilib turdim. Endi ssenariy ustida ish hozir ish payti, ssenariy bitgandan keyin keyingi yildan xudo xolisa harakatini boshlayman. Asosan shu. Keyin endi bo'ladi-ku, ruscha aytadi, appetit приходит во время еды deydi. Ishdagi ovqat paytida ochiladi. Festival bo'lib qoldi. Ha, Hunarmandlar festivali. Yo, birinchi Termizda baxshichilik festivali bo'lib qoldi. Shunda delegatsiya borish kerak edi Farg'onada. Endi menga hokimiyatdan iltimos qilishdim. Ketdim guruhlar bilan. Juda ham yaxshi bir tayyorgarchilikni qilib, chiroyli qilib shu territoriyalarimiz qilib qo'ydik. Hattoki muhtaram prezidentimiz ham bizning territoriyalardan o'tib, ko'rib juda xursand bo'ldilar. Polvonlarni ko'rdilar. Askiyachilarni, yana hunarmandlar juda bir chiroyli edi. Bu yurtimizda festivallar juda chiroyli o'tyapti hozir. Keyin Marg'ilonda folklor festivali bo'ldi. Unda ham qatnashdim. Qanaqa o'zimni shu rejissyorlik nimalarim bilan bitta tuya boqar ukamiz bor ekan. Tuyasini olib keldik, 12 tami tuya shularni bezab yetaklashdi yigitlar. Yaxshi bo'ldi o'sha karvonni hali живой qilib ko'chada shu o'tkizdik Marg'ilonning ko'chasida karvonni. U translyatsiyada ham bo'ldi. Keyin ketidan Qo'qonda hunarmandlarning birinchi festivali bo'ldi. U ham juda ham yuksak darajada tashkil qilindi. Juda ham bir anchadan beri bunaqa ish ko'rmagandim. Keyin konsert dasturi ham, o'sha ochilish, yopilish marosimlari ham ustozimiz Bahodir Yo'ldoshev o'zlarining shaxsan ishlaridan bittasi. Bu odam hammamizning ustozimiz. Juda ham ishlayotganlarida ham borib o'tirib maza qildik. Endi juda ham bir nafasda yutib oladigan darajada bo'ladigan bir ish qilib berdilar. Bu ham biz uchun maktab kerak. Biz o'zimizning kelajagimiz uchun bu ham maktab. Albatta.
Şu festivallerini o'tkazdik, keyin baribir ishlar bo'ldi, u bu bo'ldi. Kichkina farzandim aytdi tug'ildi. Rahmat. Jo mana 2-ga kiradigan dekabrda. Shunaqalar bo'lib, endi Farg'onada juda katta yana rejalarimiz bor. Endi bilmayman endi qanchalik uni amalga oshirish nasib qiladi yoki nasib qilmaydi. Lekin eng asosiysi odam resursi ko'p Farg'onada, talant resursi ko'p. Men o'sha bitta kino studiyani shuni boshidan oxirigacha bitta film kirib, ssenariy butun film bo'lib chiqadigan darajada bir studiya tashkil qilib turib, kelgan yoshlarni o'sha studiyada o'rgatib, praktika qilib, shu Farg'onalik yoshlarni, shu vodiy yoshlari Andijon, Namangandan ham kelsa bo'lardi. Shularni o'rgatib, kinoga o'sha vodiyda ham kino qiladigan bir joy bo'lsa, shunaqa bir korxona bo'lsa degan bir niyatlarimiz bor. Endi hokimiyat bilan kelishgan bo'lsa, xudo xolisa uni ham yo'lga qo'yamiz. Shu niyatlar bor edi. Keyin Farg'onani hozir sezgan bo'lsangiz, mana siz jurnalistsiz, sizga ko'proq seziladi. O'zbek adabiy tili juda bir og'ir ahvolda hozir. O'sha Farg'onaga borib o'rganish kerak. To'g'ri. Oddiy odam ham o'sha rosa adabiy tilda juda ham chiroyli qilib gapiradi. Maza qilasiz. Unaqa gapni eshitmaganimizga ham ancha bo'lib ketdi, hattoki o'zingiz bilasiz, televideniya, radiodan ham hattoki. Uni gapirib o'tirish hojati yo'q, hamma biladi. Shu narsalar endi ko'ramiz, xudo xolasa agar Alloh shunga imkoniyat bersa, studiya qilib nima qilish fikrimiz bor. Keyin ko'pchilik tushunmadi, mana nimaga hamma viloyatdan Toshkentga keladi? Men Toshkentda tug'ilganman, Toshkentda katta bo'lganman. O'qiganman Toshkentda. Qanaq Farg'onaga borganini tushunmayapti odamlar. To'g'ri, mana mana uni tushunmaslikni o'zi noto'g'rimi deyman-da, nimagaki nega endi Toshkentga kelsa bo'ladi, u yoqqa borsa bo'lmaydimi? Degan savol tug'ildi menda. Keyin respublikani poytaxti ham o'sha respublika, eng chekki qishlog'i ham o'sha respublika. Baribir. Shu nuqtai nazardan men shuni ko'radigan institutda o'qiyotgan yoki yoshlarimizga aytardim-ku, qo'rqmanglar, boraveringlar. Buni qo'rqadigan joyi yo'q. Respublikani hamma joyini rivojlantirishimiz kerak. U bet region, bet qanaqadir poytaxt degan narsa qachon yo'qolsagina rivojlanib ketamiz-da. Faqat poytaxtga hamma kelursa kadr qatta oladi ular viloyatdagini. Misol uchun. To'g'ri. Men sezdim juda ham kompetentni kadrlarni defitsiti juda bir darajada. Kerakli o'sha rahbarligi olib qolishadi-yu, qolgani o'zining sohasini ham tushunmaydigan odamlar. Umuman. Shularni ham ko'rdim. Siz bilan intervyuga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'sha bir ikkita kinoga aloqasi bor, umuman jurnalistikaga aloqasi bor insonlar bilan gaplashganimda juda ham xursand bo'lishdi. Ha, juda zo'r aktyor bilan intervyu qilyapsan. Va bu aktyor bilan bog'liq juda ham ko'p narsalar sirli. Umuman intervyu kam beradi, o'zi kamnoma bo'lib ketdi. Shularning sababini bilgan birinchi o'rinda. Nimaga kamnoma bo'lib ketdingiz? Misol uchun biz sizni juda ham bir mahoratli aktyor sifatida bilamiz. Buni muxlislar ham e'tirof qilishadi. Endi aktyorlik menga o'zimning asosiy kasbim emas, bu qonimdan o'tgan. Rahmatli adam aktyor bo'lganlar. Sherzodbek Yunusov satira teatrida umrlarining oxirigacha ishladilar. Dodam aktyor bo'lganlar, Mashrabjon Yunusov O'zbekiston xalq artisti bo'lganlar. Aktyorlarning bolasiman endi men, teatrda katta bo'lganman. Keyinchalik kino studiyada amakimni hammalar yaxshi bilasizlar, Temur Mali Yunusov ustozim. Men amakiga, keyin Domlaga, Shuhrat Abbosovga, Domla havas qilganman, rejissyor bo'laman deb. Keyin Sardor filmini olgan ustozimiz borlar, Shavkat Mahbubov. U odamni ham ishlashlariga havasim kelgan. O'shanda men 16 yoshli bola kino studiyaga endi aktyor sifatida kelib qoldim. 16 yoshli bolani ham aktyor deymiz-da kino studiyada.
Lekin aktyor bu oson ish emas, aktyor bo'lish. O'sha paytda meni juda zo'r odamlar, shu do'stlarim, akalarim, shu ustozlarim hammasi. Shular menga iliq munosabatda bo'lishdi. Haligacha shular. Yosh bolaligimdan shu meni nima deydi, poddershka qilib, o'rgatib, to'g'ri yo'lga solib, men uchun balet qilgan odamlar juda ham ko'p bo'ldi o'zbek filmida. Hozir ham shunaqa. Hozirgacha o'zbek filmi o'sha aql ajoyib jamoasi bir qismi bo'lsa ham saqlanib o'sha yerda turibdi. Ish qilib rivojini bersin. Mana hozir katta remontlar davlatimiz e'tibori o'sha tomonlarga tushib turibdi. Juda katta ishlar, juda katta rejalar turibdi kinoni oldida. Buni endi qilishimiz kerak. To'g'ri. Keyin o'sha aktyor tuvani, aktyorlikni men o'zimga kasb deb bilmayman-da, faqat kinoda tushaman. Iloji boricha. U ham endi mumkin emas o'sha. Men bo'lmasam mumkin emas bo'ladigan hisoblangan joyda tushaman. O'zi qiziqish yo'q. Qiziqishim kinoni boshidan oxirigacha shu tayyorlash, shu rejissyorlik ishi bo'yicha qiziqish. Unga aktyorligi unaqa qiziqmaydi. Qanaqa taklif bo'ldi endi o'sha mana Sardordan boshlaylik. Sardordan birinchi rolingiz o'sha-da, to'g'rimi? Birinchisi Sardorda chaqirishdi. Boshqa narsaga men boshqa ish bilan borib qolgan bo'lganman. 16 yosh bo'lganman. Kinostudiyaga 16 yosh edim, boksga borardim. Alpomish degan filmni o'sha Habibulla Fayziyev ko'rib qolganlar o'sha probasi edi. Men bola darrov shu odam mehr tushgandi. Alpomishga kiyintirib rasmini olaydi. Oldin foto probalar plyonkaga rasmini tushardik. Oq qora rangi. Hali tsvetnoy ham bo'lmagan proba rasmi u Atilabdan kinoni plyonkaga oladigan operatorlar o'sha svetdan biladi, hamma o'zini qonun qoidalari bor. O'shaning uchun shunaqa qilinadi. Hozir yo'q shakl unaqa narsa. Telefonni tashlab yuborsa kerak. Shunaqa. Xo'p, o'shanda Shavkat Mahmudov Sardorga o'tkazgan. Men Alpomishga yoshlik qilganman. Shavkatga fotoprobadan o'tkazib, keyin kinoprobada tanishganmiz. Ishlab berganman. Etkarni qilganman ularni. Nima qilayotganim uchun emas. Chunki men professional emasman. Ham yosh ham bo'lganman. Yosh bo'lganman. Maktab o'quvchisiman. Shunaqa qilib boshlandi kino. Ketdim-ket kinoda tushib ketdim, tushib ketdim. O'sha kinoni o'zida, syomkani o'zida menda ancha narsa taqlib qilib olishdi ustoz rejissyorlarimiz. Jahon Mirqosimov, Zulfiqor Musoqov asosan bular bilan ishladim. Ustozda endi bular. To'g'ri. Ishi o'zi master-klassda. To'g'ri. Ishlayotgan jarayoningiz o'zi master-klass. Keyin institutga kirdim. Shuhrat Abbosov yana kinoni eng kuchli birinchi o'rindagi o'zbek kinosi rejissyor. Ustunni desa ham bo'ladi o'sha. Ustunni nima desangiz ham o'sha eng asosiy odam degan bo'lardim men o'zbek kinosida. Men taniganlarning ichida. Shu domlamni o'qidim. Har kuni birga edik domla bilan. Darsdan keyin ham birga ketardik uyga. Keyin shunaqa fikrlashuvlardik. Domlani tinch qo'ymasligiga savol berishga harakat qilardim. Men bolaligimdan kitob o'qish yaxshi ko'raman. Oilamda shunaqa havas bo'lgan, otam ham, onam ham kitob o'qiganlar, dadam ham hamma. O'zimda ham shu narsa uyg'ongan. Men kitob o'qigan odamni yaxshi ko'rardim, domla rahmat. Ular o'qitdilar. Shu syomkada tushirdim. Ancha tayyor bo'lib qoldim. Mani aktyor deb qabul qilishni boshlashdi. Keldim bir xil joyda sahnaga chiqib tomoshabinni bir yarim soat ushlab turing deydi. Men aktyor emasman, qanaqa ushlab turaman tomoshabinni. Men har safar hayajonni yengib o'tib chiqaman. Kinoga bilamiz-ku, kino bo'ladimi? Intervyu bo'ladimi? Farqi yo'q. Men o'zim chiqishdan oldin o'sha kerakli konditsiyaga o'zimni keltirib keyin chiqaman. Mani har safar bo'ladi. U aktyorlar texnikski uje u narsani o'ziga moslashtirib olganda, aktyorlarning ishi shu bo'lgandan keyin bir pasda qolagan qolipingizga tushib ketadi. To'g'ri. Mani u narsani o'qimaganman.
Ben onu doğru yolga salış okuyamaz. Şu sebeple de ama ki yaşımız kadar olup kaldı. Bize de 18 yaşta gir öyle. 18 yaş. Şu yazları. Kentler okuyor. 20 yaş uzağı. Yani azı ben kim iş oynadı? 20 yaşlıyım bana oynasın. Kim iş oynadı? Bu tamamen var. Ki, o zaman asasıysa o zaman da kızı kışı oluyor. Eğer ben de kızı kışı bugün de, benimce hazırım bana kadar suyum ki de yürüyen böyle abi. Ya şunca rol oynama mı kızı kışı payda bulmayken mi? Yok, hakikaten bu yoğunası payda bulmaydı. Ben de o şey, aldım ki vazife koyulsa, şu zadece, şu anı kıbır alayım ben, kolumdan kele. Lekin ne bileyim, o zaman intilip, hani gruplarını takılatıp, rasım taşı, bunun hakkında iş, hayatımda kımak. Umuam baba. Yok kımak. Bir orta rol izgen. Hop, bana çakırıp, kondurışken ama rolümü. İşantırışken he? Şu an bana o şey, scenari ve rejissör ve gruplar, bana konuktırışken, o şey, ben ulamına işleyeyim, gelişken, o şey, bana halatla da düşkenmek. Başka momentle, ben bekar yürümeyeyim mi, rejissörlüğü kıldım, direktörlüğü hem kıldım. Kartina direktörü diyen lazımdı. Anakim kino asana, işte direktörlüğü kıldım. Bütün hamasının cerayonunu, bütün onu bana uzun durup, şu, hazır prodüsör olup gittim. Çünkü bilemem de hemen teşkil, işi, teşkil bilemem, teşkilatçılığı tamamen hem kıldım. İşlerine uzun, biz hemen maktabımız o'zbek kinosi qurilgan maktab. Rejissurani bitirgandan keyin assistent bo'lib keladi kinostudiyaga. Keyin sekin-sekin ikkinchi rejissyorlikka boradi. O'zi hozir chiqdi ikkinchi rejissyor degan nomer bilan o'zi rejissyor deyilgan oldin. Titrlarda ham. Keyin rejissyor postanovchi deyilgan asosiy rejissyor. O'sha ikkinchi rejissyor bo'lib ham 4 ta 5 ta kino ishlagandan keyin o'sha odamga kino berilgan. Hamma ustozlarimiz o'tgan bu nimadan. Mashhur yo'nalishda, assistentlikdan boshlangan. Misol hayotda hech kim to'g'ri institutdan kelib, hech kim kino olib ketmagan hayot bo'lmagan narsa. Bo'lsa ham yaxshi bo'lmaydi. Baribir rejissyor xalqqa, millatni orqasidan yetaklaydigan odam bo'lishi kerak. U ozgina hayotiy tajribasi bo'lmasa İkide adam mı yeteyle olmaydı? Doğru. Milletti, koyuyorum. Şunaki fikirlerim, şimdi o şey sebebi, kub düşmesliğim mi, şunaki sebebi var. Ki şimdi hazır, hemen ortalarım, kustaşlarım, kino oladı, başka oladı. Çakırsa barama şimdi, kustaşlarım, dostlarım da şimdi. Hem şimdi, mecburiyden bakıyorum. Kustaşlarım boğanını bir tamamı, öyle profesyonel ki. Lokigan kimlar bilan endi? Endi ko'pchilik. Bittasini aytsam, Ilhom Muhammad Ibrohimov. U kino olsa boraman. Ssenariyni o'qimasdan ham borish mumkin. Chunki bilaman, yomon narsaga qo'l urmaydi va yomon qilmasligini bilaman ish. Ish yaxshi, professional darajada olishini bilaman. Bir kun telefon bo'ldi. Bitta serialga, keyin yana bitta kinoga ketidan taklif. Kim desam paloncha deyishdi. Men aytdi u odam, ashular chiqdi kino olishni bilmaydi u odam. Desam, yo'q, hozir o'rgangan dedi. Ha, dedim-da, yo'q, uzr dedim. Uzr, ming bor uzr, men tusha olmayman. Bir yarim soatdan keyin kursdoshim bor bu xonadami. Andijon. Telefon qilib, aka, men serial boshladim, tushib berasiz. Qanaqa tushib beraman? Yani yanım değil hayran. Hazır anımı yoğdu vardızdı. Tezge. Çünkü bu profesyonel. Okuyken. Rejissur asnova sana o şey asnova rejissuru umma otu kop işle var otu kop carayon da var. Hama sana bırakı otken ben bilen. Ben onu bilemem o kadınmadan otken. İyi bilemem kinonu yan büzmesliğini yan bilemem. Ettim. Burada senaryini bomba kılayım, boramız, tuşağımız, kılağımız işte. Koldan giden yordamaya kılağımız. Şu mesele, şimdi en o şey non-profesyonel
profesyonaldan ko'ra ko'payib ketgan soha kino-da hozir. Nimaga shunaqa bo'ldi? Men tushunmayman. Shu eshiklarimiz juda katta ochildi bizani. Любой sohaga shunaqa neprofessional aralashsa to'polon bo'lib ketadi janjal bor. Ya xo'p, nimaga bizga? Men hozir 16 grudnoy xirurgiyaga kirib, hozir bittasini yuragimni bunday ochib, operatsiya qilaman, turibsam. Biznesmenman men, qilmasam bo'lmaydi. Kim ruxsat beradi menga? Hech kim. Ha, kinoni biznesmenman men, qilishim kerak desa ruxsat beryapmizmi? Beryapmiz. Chunki pulini tikib qilgandan keyin foydasini olish kerak, u tadbir gapi. Biznes qilinglar, no xalq ma'naviyati bilan o'ynashib buni xalq ma'naviyati, madaniyati o'rta turibdi. Ongi, o'xo. To'g'ri. Uni yo'qotsa, o'zi topa olmaymiz o'zi. Qanaqa qilib uni chochib, nima deydi? O'z holiga tashab qo'yish mumkin. Kino ta'sir kuchini hammalar bilasizlar qanaqaligini kino. Misol uchun bandit chiroyli ishlarni qilsa, hamma o'shaning orqasidan yuradi kinoda. Yoki harbiya chiroyli ishlarni qilsa, uni orqasidan ergashadi odam. O'shanga yoshlar o'shunaqa bo'lishga harakat qiladi. Mana Sardorda tushganman, mahallamdagi bolalar ham sahnasini o'ynab yurardi o'yin qilib. Lazgina aytamiz, strayvoy. Ora ko'z bo'y. Ijra. Shuni kichkina bolalar o'ynab yurardi. Juda katta ta'sir. Mana ta'sir kuchi. Chunki har yil qo'ylardi misol uchun, ko'rardi. Hali ham qo'ylar. Hali ham qo'ylar misol. Mayli, men o'zim ishimni zo'r demoqchi emasman, lekin noprofessional nimalarni suratga olganmiz-ku. Tipaj deydi. Tipaj deymiz, u aktyor emas. Men o'zim ham kinolarda tipajman. Yuzim to'g'ri keladi. Shunaqa. Aktyorlar endi qondan o'tib ketgan odamlar. Ya bari o'zingiz tanolmasangiz ham tan olishganda, tan olishgan. Men tan olishgan. Tan olishdi, mana gap yo'q. Unda emas. Tipajni olardik, u odam ketardi xursand bo'lib. Kinoda tushdim. Aktyorman deb. Tushmadim. Yo'q, aktyorman demasdi oldin. Hozir aytyapti. Hozir bitta kinoda nima qilib bo'lsa, televideniyani ham tushunmayapman men darajasini. Tegiri palonchi palonchiyev aktyor yoki aktrisa deb yozib yuboradi. Mana million emas, juda ham ko'plab do'stlarim bor teatrlarda mehnat qiladi, yuzlab ishlaydi. Chang yutadi sahnani, boshqa qiladi. U odam yo'q-da kinoda. Kimnidir chaqirib, aktyor yoki aktrisa bo'lar shu. Xalq bilan uchrashuvlarga chiqarishyapti, palonchi aktyor. Ey, bu aktyor bo'lish u nina bilan quduq qazish bor-u. U ham ishdan emas ularni mehnatini oladi. Ularni mehnati og'ir, yurak bilan aqlli jangi. O'sha aqlli ketidan ketib qolsa ham to'xtatadi, yurakni ketidan ketib qolsa ham to'xtatadi. Ikkalasi bir maromda ishlab turish kerak. Aktyorda. Keyin bu qanaqa unga o'sha emotsional nimani tashlayveradi, tashlayveradi. Yaxshi aktyorlarni endi hamma narsa Allohdami? Ko'p uzoq umr ko'rmaydi, yaxshi aktyorlar. Chunki tragik aktyorlar 70 dan oshiqib borganlar eshitmaganmiz. Shunaqa kasbni, mashaqqatli kasbni o'yin qilib yuborilgani qayoqdagi mayli u inson sifatida men ularga hech qanaqa qarshilik joyim yo'q. Lekin professional emasligiga men u qarshiman. Mayli, bir marta, ikki marta bo'lsa tushunardik. Keyin nima? Qanaqa rollarga tushulardi ular. Nima o'tib ketadi? Eshikni ochib chiqib ketadi, giroy kirib keladi. Bo'ldi, tipaj o'tib ketdi. Hozir bosh rolni o'ynayapti tipajda. Krupniy plan qo'yib qo'ygan. Ko'z pustoy. Hech nima yo'q ko'zda. Yosh bor lekin. Bilmayman, urib yerlatishgan buni. Ey, dorisi bor ekan-ku. Dorisi ham mayli, yo dorimi, nima qilib yig'latishgan bilmayman, lekin ko'zi pustoydi, ishlamayapti ko'zida. Endi nima qilasiz? Buni sabablari nima deb o'ylaysiz misol uchun? Nimaga shunaqa bo'lib qoldi? Mana sizni chiqqan paytingiz yoki siz o'sha rolni ijro qilib boshlagan paytingizda bunaqa bo'lmagan, to'g'rimi? Men boshlagan payt hali O'zbek kino hali
katta kine endüstriye idi Özbekistan'da. Ben şu başlayan payetimde bari bu narsa. Yılıge 6'da kine alardık Özbek filmi özüde. 6'da kine alardık. Kâmede turttası ve üçtası nime bop gelardı, laureat bop gelardı festivalde kinolarımızı. Ki bitti bence cüde yakın bugün adam pensiye çıkıp gittiler ki başka kimdir geldi, yani kimlerden başka kimdir geldi. Ki şuna bop gitti. Biz hani hususi kinonu uzumuz başta gelmez düşüşü. Ben Uluğu Bey Kadirov, Kençeliyim, Faruk Sahipov, Alişehir Uzvankov, Kengi'nin koşulu. Şu pakeleyinimize filmden başta gelmez. Kino yürüp geçsin, rovajlanıp geçsin, kastı bir yapıp geçsin diye niyetlerine kıyamız değil. Kim o şey yürgen de, o şey mamlak tiksiz, o şey biznes gaylengen de mamlak tiksiz. Problem kısa böyledi. Ham yaxshi asar chiqarsam bo'ladi degan momentda bachkana bir narsalar aralashib ketdi. Keyin bir ikkita tushunishim bo'yicha ayol kishilar aralashdi kinolarimizga. Keyin shunaqa bo'lib hozir Toshkentda nechta kino teatri bilasiz ishlayotgan. Endi eng biladigan shu Alisher Navoiy nomli kino sarob. Endi bor yana 2-3 ta men ham bilmayman vaqtingiz. Industriya bo'lish uchun O'zbekistonga bir 2000 ta kinoteatr kerak. Kamida. Oldin har bitta tumanning markazida katta-katta nimalarda ham bo'lgan kinoteatr. Letnik kinoteatrlar bo'lgan. Men Farg'onada yurdim, qidirdim, bitta dona kinoteatr topdim Farg'ona viloyatida. Anjonni, Namanganni bilmayman. Nomiga bor kinoteatr, u kino qo'ymayapti-da. Kinoteatr sifatida ishlamayapti. Men misol uchun Feruz ertaga zo'r kino olsam-da, chet elda zo'r olqish olsam-da, betni qatti qo'yaman uni. To'g'ri. Nechta odam ko'radi panoramada? Bu eng og'riqli tomoni. To'g'ri. Eng og'riqlisi. Keyin o'sha xususiyga yo'l ochildi, to'g'ri qilindi, yo'l ochildi. Endi yomon kino ham bo'lgani ham bir tomondan yaxshi, chunki yomon bo'lmasa yaxshini qadrini bilmaysiz-da, tushunmaysiz. Faqat yomon bo'lib ketdi. Faqat yomon. Bu narsalar u gapirgan kelmaydi. Shu darajaga borib yetdikki, premyeraga kelib, do'stlarimizni, o'rtoqlarimizni tabriklab, sahnaga chiqarib olib qaytib ketadigan bo'ldik. Kinoni ko'rmasdan. Mana bu ochiq gap. Men polon kinoda chiqqanman. Kino yulduzlari ekanman, tanimas ekanman. Shunaqalarni ham ko'rdim. Kino yulduzini ben tanımasam, o endi o'zingiz bilasiz. G'alati-ku. Shunaqalarni ham ko'rdik-da. O'shanga endi kim buzdi, kim dabdala qildi, u mayli, u o'tib ketdi savol. Endi o'shani tiklab joyiga qo'yish o'zimizga kerak, chunki biz shu bu ishni rostdan yaxshi ko'rib o'qiganmiz. Mehnatimiz sindi. Nom qozandi. Yana sinadi. Sinib ketsin. Umrimiz oxirigacha mehnat qilaylik. O'sha xalqimizni ichidan yangi Beruniylarni, Ibn Sinolarni, yangi Maturidiy, Buxoriylarni topishimiz kerak-da. O'sha missiyamiz bizani. Uning uchun birinchi kinoteatr qo'yamiz. Endi bilmayman qanaqa qilib. Keyin kinostudiyaga ham juda zo'r nimalar kelyapti, lekin bitta o'zbek filmi o'zi kamlik qiladi O'zbekiston uchun. Har bitta viloyatda markazda o'zini kinostudiyasi bo'lishini men tarafdoraman. Hammasi mana futbolning komandasi bormi mana? Shunga o'xshab kinostudiyasi bo'lsa, yiliga bittadan kino olsa hammasi 12 ta kino bo'ladi. Ha, Toshkentda 2 ta olinsin, yoki 3 tami mayli-da. Lekin to'liq o'sha dramaturgiyaga to'liq mana shunaqa asarlar, pishiq asarlar chiqarish talabi bilan kinostudiyalar joriy qilish kerakmi deyman. Men ko'p kuzatdim, madaniyat markazlari, madaniyat uylarini juda zo'r oxirgi zamonni remontlarini qilib, tiklab, ta'mirlab, restavratsiya qilib qo'yishdi. Yo'g'ini noldan qurishdi.
biz ham orzu qilamiz. Shunaqa kinoteatrlarimiz yo'q qaytarib berilsin. O'zi bo'lgan. Hammasi to'yxona bo'lsin. Ha, to'yxona bo'lib ketgan. Yoki bir qanaqadir savdo markazi bo'lib ketgan. Ha, makro karzinka shunaqa bo'lib ketdi. Ha. O'shalarni mayli u birovga o'tib ketgan bo'lsa, endi nima qilamiz? Kerak-ku xalqimiz. To'g'ri, to'g'ri. Uni qurib qilib o'shani yurg'izishimiz kerak. Shunga tayyor turishimiz kerak. Kinostudiyani mana remontlari, restavratsiya, rekonstruksiyasi deyarli bitib qoldi. Endi apparatura kiradi. Kelgan xususiy studiyalarimiz ham bor. O'shalarni kuchlari bilan endi tarixiy mavzularimizga qo'l urmasak bo'lmaydi. Chunki siz bilamiz, buyuk odamlarning avlodlarimiz juda ham klassikamiz bizi juda ham kuchli darajada. Agar biz klassiklarimizni hech bo'lmasa 20% ga tushunsak, tushunsak, bizga hech qanaqa mafkurani keragi yo'q. Mana o'sha yerda mafkurani hammasi. Hech qanaqa chetdan kimgadir taqlid qilishimiz yoki kimdandir nimanidir o'rganishimiz bizga keragi yo'q. Bizdan kerak bo'lsa kelib o'rganib ketadi. O'sha mana yaponlarda identichnost deydi-yu, milliy o'ziga xosligini saqlab qolgan ha yapon borasiz. O'sha kimono, o'sha samuray qilichi, o'shanga o'xshagan har xil narsalarda hattoki o'sha ovqatlanish nimasigacha o'ziniki. Shu narsalar o'zimizni madaniyatdan kelib chiqqani, hammasi bor o'zimiz odamlar joriy qilgan narsalar. Har bittasi oddiy so'rashishdan boshlab o'sha to'y qasam qilishlargacha. Hammasi bor. Shularni shu narsalarni yo'lga qo'yib olganimizda biz aynan o'sha O'zbekistondagi yashab turgan xalqlar O'zbekiston xalqi eng oliy darajalarda yuramiz. O'zimizga munosib bo'lgan joy. To'g'ri. Men shunaqa fikrlayman. Mana siz mana uzoq yillar endi siz o'zingiz aktyorman demasangiz ham, xalq e'tirof qilgan o'zi katta gap o'zi. Kimlardir o'zini aktyor deydi, lekin xalq e'tirof qilmaydi. U undan ayanchlik yo'qda ayni paytda. Tirikchilik ham bo'lganmi shu nimada? Mesela kinoda? Ya faqat o'sha qiziqish bo'lmasa ham kimlardir uchun o'ynab yuraverganmi? Tirikchilik bo'lgan, oldin pulni yaxshi to'lanardi kino. Kino ham yaxshi berardi, davlat kinosi ham berardi pul. Keyin xususiylar ham kattaroq biznesmenlar berardi pulni, hali pul ko'rgan, hali misol 100 dollar bersa qaltirab qolmaydigan ko'proq pul berardi. Men o'zimni aniq bilaman, olganimni keyin do'stim bor Ulug'bek Qodirov uni bilaman. U ham yaxshi pulni olardi. Keyin arzonroq pulga chaqirishni boshlashdi. Mayli deb tushirdik endi kino. Kino uchun. Shundoq tushib berganga o'tishdi. Keyin bittasiga savol berdim men. Aka dedim, siz tekinga ishlaysizmi dedim. Yo'q deydi. Men nima ishlashim kerak tekinga? Nima? Mendan yaxshi tomoningiz bor sizni. Siz tekinga ishlamas ekansiz-da, men ishlarkanman tekinga. Desam javob bera olmay qoldi. Dedi, jahl qilib, bittasi 5000 dollarmi? Va kelganda konfet, o'sha rasm personajni oti yoziladi, rasmi, mana rasmim turibdi. Shuni o'ynayman degan bo'lsa kerak edi endi. Ha, u ishni qilish bor-ku. U mani rasmim tursa, mani o'rnimda u bo'lsa, unaqa qilib qo'ya qolmaydi-ku. 10 ming dollar bersang, misol 100 ming dollar bersang, 500 ming bersa ham qila olmaydi-ku. Misol endi u boshqacha qiladi, men boshqacha qilaman. To'g'ri. Bilmayman. Shunaqaga jahl qilib berib olib, keyin menga ozginadan keyin videolarni ko'rsatdi. Men kerak emas bu oke. Keyin bildim, hech nima bo'lmabdi keyin. Men televideniya orqali ozgina ko'rdim. Ko'rib bo'lmaydi-da endi. Yo'q, de dramaturgiyasi bo'lmasa nimasini ko'rasiz? To'g'ri. Sujet bir nimadir bo'lmasa o'tdi. Bir xil bo'lursa boshini oxirigacha. Nimasini ko'rasiz? Biz voqea qiziq deb o'rgatishgan, jarayon qiziq, perexod qiziq kinoda. Umuman teatrda ham shu asarda sujeti, voqeasi, istoriyasi qiziqdi tomoshabinga. Shu shab turadi. Bo'ldi, oddiy narsa u, bu yerda boshqa
Bula menimcha chet el kinosini ko'rib olib o'shni qilaman deb effektiga qiziqib ketadi-da. Montajda bo'ladi. Bu effektdan tashqari edi dramaturgiya bor glavniy narsa. U buni qo'yib olganingizdan keyin, effekt o'zidan o'zi chiqib keladi har birta sushingizdan. To'g'ri. Bu to'g'ri yo'l o'zi formulasi. Tirikchilik demak o'zi me'yorda yaxshi bo'lgan. Tirikchilik endi men o'sha biznes bilan shug'ullandim, boshqa qildim. O'sha paytda ham shug'ullanardingiz biznesmi? Nima ish qilgan? Paralel, har xil ishda. Mana aytdingizku, maktab davridan boshlanganman dedi. Qanaqadir ish? Maktab davrida. Nimalar bo'lgan edi? Endi nima qildik? O'sha ipodrom bozorimiz bo'lardi. O'sha yerda tirikchilik qilib savdo qilardim men. Nima savdo qilardingiz? Har xil narsa, tufli, mufli, parqi yo'q edi. O'sha payt optim bozor bo'lardi. Seyshanbi, payshanbi, ipodrom, Qo'qon bozori deydi hozir. O'sha yerda akam bilan chiqib savdo qilib, pul topib uyga pul olib kelardik. O'sha nima qilib bizneslarni yo'lga qo'yib, keyin Rossiyaga narsalar urib yorardik. O'zi borib, o'zi puli kelar. Har xil o'zimiz meva chevalar, u paytda ham logistika bunaqa gaplar yo'q, poyezdda ketardi hamma narsa. Shunaqa ishlar qildik. Keyin o'sha nima zarur bo'lsa, ehtiyoj bo'lsa, o'shani chiqarib, ishlab chiqarib, shunaqa ishlarga ham o'tdik. Hozir ham ishlab chiqarishim bor. O'sha qurilishga yordamlashadigan bir narsalar mana shu. Shunaqa ishlar qildim oxirgi paytlar. Shunaqa biznes endi. Bu ishlarni qilib ketaverasiz, qobiliyatingiz bo'lsa, qilaverasiz uni. Baribir nima odam bo'lganingizdan keyin, ijodkor bo'lganingizdan keyin nimadir o'sha vaqtingizga achinib qolasiz. Shu vaqtda ijod qilishim mumkin edi, shu vaqtim o'tib ketdi. Misol uchun meni qozoq bo'lgim kelmaydi-yu, lekin Qozog'istonda boshqacha yo'lga qo'yilgan ekanda shu ishlar. Men o'zingizni kasbingiz bilan shug'ullansangiz, sizga yetar ekan hammasi. Uncha uzoq emas bizga. Demak, hozir qaysidir ma'noda kinoda emasligingiz yoki rol o'ynamayotganingizni bitta sababi bu-da, to'g'rimi? Qanaqadir bir manfaatdorlik o'ziga yarasha emas. Kinostudiya to'xtadi remontga. Birinchisi. Keyin filmlar nima bo'lib qoldi? Menga o'zbek filmdan qachon taklif bo'lgan bo'lsa, men har doim borganman, tushganman. Hech qachon rad qilmaganman o'zbek filmni. Puliga ham qarab o'tirmaganman. Yo'q, puliga ham qaramaganman. Keyin bir narsa chiqdi. Hamma o'zining o'g'lini, jiyanini, nevarasini syomka qilishni boshladi. Adam endi rejissyor emas edi, aktyor edi. O'shanga hazil, yarim hazil qilib, adam kino hozirlar tushaman, men ham deb yurdim endi. Shunaqalar ham bo'ldi. U ham vaqtinchalik narsalar bor. U ham o'tib ketadi. Nimagadir nima qilishmadi, bir Farg'onaga borib qoluvdi. O'zbek film. Men hayron bo'ldim ular olib borgan odamlarni ko'rib, qoyilman dedim. Taniqli bo'lmagan, oldin hech kim kinoda olmagan aktyorlarni ham olib kinoda mahallada dudu gap emasmi? Ikki u o'zbek filmniki emas shekilli. Ha, to'g'ri. Yo, Qo'qon shamolimi? Qaysi birini aytyapsiz? Yo, Qo'qon shamolida ko'risha olmadim guruhda. Guruh bilan ko'risha olmadim. Men xursand bo'lganman. Oldin u aktyorlarni brak deydi-yu, brakka chiqarib yuborilgan. Lekin ular aktyor haqiqiy. Men shu narsadan ko'rib xursand bo'ldim. Demak, siljish bor. O'zi hamma o'zinikiga nima qilib oladi? Kinoni nomi o'zgaradi, syujet o'zgaradi, aktyorlar o'zgarmaydi. Shunaqa bo'lib qoladi. Bu uni bilardik biz vaqtinchaligi. Vaqtinchalik. Lekin hali ham davom etyapti bu holat. Hozir ham davom etyapti. Bilmayman, ozgina qoldi. Uje ma'lumki keladi, u bir xil. Bir xillik odam zotni eng joniga tegadigan narsa bir xillik bo'ladi. Bu psixologiyada shunaqa. To'g'ri. Bir xil kiyinib kiyurgisi kelmaydi-ku, har kim. Oddiysi shu, eng oddiysi. Bu bir xillik joniga tegadi, bir xil aktyor ko'rsa ham shunaqa bo'ladi. Bu narsa to'xtaydi hali. Hali katta asarlarimiz oldinda. To'g'ri. Hali o'sha mansub bo'lgan avlodda bir 40%lari ekranga chiqqan imkoniyati. Hali 60 turibdi yo'da.
Yani her kim her kayolda bu kötü oldu diye hazır. O şeylerin hali yığvasak, dokalısı bomba işlerini kılamaz. O şenge ben, o şey keyfiyette ben hazır. Onun geçe, barcha aktörlerinin çetelge getip kalmıyor değil mi? Şimdi, eğer getip kaladıkken bu seyem, pasolge kıramız Amerika'ya. Şunu, op gelişim gereği o ki aktörlere zor. Şunu, bunu üç gün gibi izi verirseniz bari, op gelemez. Başka kızıkmayız. Dip durup, şu reycemde yok ama. O şey, o zaman filmimde, Uluğ Bey Kadirov'a salam, bu sütüme. Eğer kurup kalsın, tayyar öptürsen, şey, iki ay yap gelemezsen, düşersen, kendi kalesin ki türesin. Şuna kadar reycele kıyıyorum ben. Şey, o zaman filmimde yap gelemez. Ve barbar o şey, avlatlı potansiyelini çıkarış gibi. Hama avlatlı, o zaman yokşlu gidi kıbıl geldi. Doğru. Misal üçün, Polat Said Qosimov rahmatlining qosiz. Shularni pakalaymas, mana Turg'un Aziz va Yoqub Ahmedov. Qanaqa o'zini nima qilgan? Keyingi avlod mana Yodgor akaga, Erkin Komilovga. Ular ham juda ham yoshligida butun xalq bilan ularni to'g'ri ko'niyati sevadi xalq. To'g'ri. Keyin Matyoqub aka, Karim aka, undan keyin Begist aka, Fathulla aka, Abdurayim aka. Şuradan ketiden bizi kevatıyorduk mu şu? Uğurlanıp duruyoruz ha. Az yine bunu bu kaldı. Bu yam, o tip etedigen işler, bu da kalırsa. Peki, bunların potansiyelini güzel çıkarışınız ki. Ben baktı arkasını götüp o yerlerde, cenazede, durup dükkinesi dedi. O adam soru verdi o adam. Demek ki o mesleğiyle bu adam, kim o da soru verdi. Sen olardık, olardık diyor. Ya dedim ben. Olmaz diyor. İşletme diyor aktörü. Bu kanak aktörüydü. Bahtiyar Qosimov, rahmetli. Kotta bir, cüdeyen kotta, gigant aktörüydü. Allah rahmet etsin. Bu içki dünyası bu adamın başka şeydi. Olmadık de. Yani içki dünyası buna hem şey, kıyın aktörle uyuna gelmiş, işleyen işini yüzeye çıkartıp yaşadı. Ovaz verip durup. Doğru. Bu içki dünyası da, içki yani glubinasından çıkmasa dublajda işlemiyordu, rakıyın. Doğru. Aktörü, içi tubu bulması, glubinası. Bu adam da güde çayı dedi, değil mi Ersin? Bu bitti mi sağ ol, makale kur. Kur. İmkaniyetinden faydalanmadık. Şimdi o şey hataladan doğru kulasını çıkarıp kinoni yurgizishimiz kerak. Xulosani misol uchun siz chiqarganingiz bilan baribir siz aktyorsiz-da, mayli rejissorsiz. Lekin uni menimcha kattaroq odamlar chiqargani yaxshiroq-da, to'g'rimi? Endi sizni xulosangiz chiqarib bo'lingan-da misol uchun. O'tirimizda katta odamlar qachon xulosa chiqarar ekan deb kutyapmiz, bo'lmayapti-ku. Endi harakat qilib, taklif bilan chiqishimiz kerak o'zimiz. Qanaqadir bir tashabbus qilishimiz kerak. Qanaqadir momentlarini topib shuni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa o'zbek kinosi o'lib ketadi. Eshitdim mana o'zbek kino industriyasi yo'q degan gap chiqibdi internetda mana eshitdim. Hozir yo'q, afsuslar bo'lsin. Yo'q. Bu qolar, o'shani oldim bo'lgan-ku, eng qizig'i. To'g'rimi? Bo'lgan bo'ldi. O'zbek kinosi desa o'zini pochirki bo'lgan-ku. Mana mahallada duv-duv gap bo'lgan, oldin oddiy domla uni ishdagi ham qabul qilmasdi. Bir narsa de endi bana dirdi. O'zini filmlarni orasida eng oxirgi o'ringa qo'yardi mahallada tutib gapdi. Rahmatli domla. Ha? Eng slabiy ish ko'ryapsizmi qanaqaligi? Qaraymi? Yoki katta-katta shunaqa butun dunyo miqyosidagi ishlarimiz bor edi. Ana Abu Rayhon Beruniyni ko'rdinglarmi? O'sha plyonka kopiyasi keldi, uni ovoz berishibdi boshqatdan. Kinoni ko'ring. O'sha gapiradi bizani kino traditsiyalarimiz haqida. Ancha avval suratga olingan, menimcha 50-chi yillardan necha? Yo'q, yo'q. 70-chi yillarda. 70-chi yillarda. Yo, bir o'zi nimalar panoramada qo'yiluvdi. Adashmasam. Panoramada qo'yishdimi, bilmayman, men tarix kanalida qo'ysam bo'lib turgan ekan. Endi men uchun domlamni kinosi. To'g'ri, to'g'ri. U maktab, men o'sha paytda taqlangan. Qatta qo'y ko'rsam ham o'tirib ko'raveraman. To'g'ri. Amakim bilan bitta
hujjatli film qilganmiz, Razo Hamrayev ijodlariga bag'ishlangan. O'sha yerda Olovli yo'llar filmini epizodini olib qo'yishim kerak. Montajni oldim, tanlab oldim epizodni. Qo'yadigan joyida qarab tikilib o'tiraman. O'tib ketadi metkamizdan. Montaj aytadiki, "Voy, lo'q ishlaydi. To'xta ko'ringlar, domla nima deyapti?" Ustoz nima deyapti o'sha paytda? Yoshroq paytda. Bazaqa yana o'tib ketib qolaman. Qanaqadir kesib yorishga ham qo'lingiz bormaydi. U ustozlarning ishini, qaysidir kadrini yaqqa yoki bu yoqqa olishga ham normal odamni qo'li bormaydi. To'g'ri. U normal bir inson bo'lsa, agar odamgarchilik bo'lsa, qo'li bormaydi naqadar. Shunaqa ishlarimiz bor, shunaqa bizani traditsiyalarimiz bor, o'zimizga yarasha o'rnimiz bor. Jahon kinosi bo'lmasa ham, o'sha postsovet davlatlarining kino, o'sha SNG ichida ham o'zimizni o'rnimizga egamiz. To'g'ri. Biz odam resursi tomonidan hozir birinchi o'rinda bo'lib qoldik-da, oldin har tomonlama bo'lganmiz. Oldin har tomonlama bo'lganmiz. Boshqa joylarda odam resursi muammo. Ijodkor, ijod qiladigan odamlar topilishi muammo. Shuning uchun balkim osmondagi chiqarib yuborishsa kerak ularni. Hayot tarzi, yurish turishi boshqacha. Bizda kamas. Shu ustozingiz otamdan qolgan dalillar filmi zapretmi? Bilmayman shuni. Nimaga berishmaydi uni? Yo berishadimi? Yo men ko'rmayman. Bu anaqa narsa bor. Mana shu repressiyani ham menga aytardilar. Hammasini ham Stalin topib o'zi otib yormagan u odamlarni. O'zimiznikilar anchasi bor buni nima qilib qo'ygan. Degan joyi bor tomlar. O'zimiznikilar 90%ini o'sha otuvga tayyor qilib olib borgan o'zimizni odamlar. Stalin qattan taniydi O'zbekiston qishlog'idagi bitta maktab biz jadid o'qituvchisini qattan taniydi Stalin. To'g'ri. Tilni qayerdan biladi? Ha. O'sha narsalarni aytardilar. O'sha filmlari bilan shunaqa ish bo'ldi. Men bu narsani o'zim endi eshitganimdan bilaman, o'zim o'tib bo'lmaganman. Moskva kinofestivaliga borishgan kinoni. Zo'r kutib olishgan, gruppani boshqa bo'lgan, keyin Mikhalkov kinoni ko'rgan. U o'ziga nisbatan qabul qilgan kinoni. U rus millatiga qarshi kino emas. O'sha davrga, o'sha odamlarga, o'sha yerdagi aynan odamlarga qarata etilgan gaplar. To'g'ri. U rus millati yoki asar asosida solingan To'g'ay Murodni hech qaysi millatga qarshi narsa emas-da. Bular lekin millatiga qarshi burib oldi. O'shani ko'rib kinoni chiqib ketib, boshqa gaplashmayapti Mikhalkov. Bizanikilar bilan. Mashinalarini ham olib qo'yibdi o'sha payt 97-98-yilda gaplar. O'shandan keyin qaytib kelishgan, nimagadir shu kinoni ko'rsatmadi. U to'rtta novella bo'lsa, to'rtta davrda hammasi urushdi. Lekin bitta ham urush sahnasi yo'q kino. Bu geniyalni ishlab. Geniy qiyin. O'z asari o'zi ham zo'r bo'ldi. Asar endi asar roman sifatida bu juda katta asar, bu bekorga tanlanmagan. Asar sifatida Tog'ay Murod Alloh rahmatli qilsin adibimiz to'g'ri. Bu katta narsa yozib ketgan otamdan qo'ygan dalalar. Aynan eng shoh asari bu odamni. To'g'ri. Va o'sha oddiy odamlarda o'sha urush ta'siri o'tgan oddiy odamlar yana ular qanaqa mardonavor chiqib ketyapti bu narsadan. O'sha muammolar chiqish iloji yo'q. To'g'ri. Mana masjidgacha kontur. Ular chiqib ketishdi, kuch topishdi o'zini. Va yetib borishdi o'sha yorug' kunga, o'sha mustaqil. Buni hozirgi mustaqillik nima keragi bor edi? O'zi SSRda zo'r yashayotgandik yoki vabshe kerak emas deganligi bu film kerak. Shunaqa fikrdagi odamlar. To'g'ri. Shu ko'rsa, faqat ko'rishi sharti kinoteatr sharti bo'lishi kerak. Qorong'ida, katta ekranda va reklamasiz ko'rish kerak. Kino ko'rib o'tiramiz ana kuni, umuman boshqa odamlar o'tib ketyapti kinoning o'rtasida. Bu nima? Televideniyada etika yo'qolib qoldi deganimi?
elementarni etika televideniyada yo'q degan gapdi bu. Birovni asari uni oylab, yillab o'ylab topgan, suratga olgan. Men ko'rib jahlim chiqdi. Ana qarang, noprofessionallik demak televideniyada ham uje yildiz otib ketibdi. O'zini mevalarini beryapti mashina qilib. Mayli montajyor o'qimagandir, 3 yil ishida o'qigandir. To'g'rimi? O'shandan qo'yib chiqargan bo'lishi mumkin. Lekin redaktor o'qigan bo'lishi kerakmi? Ha, jurnalistika to'g'risida bir yarim-yarim narsa o'qigan bo'lishi kerakmi? Qatiyabi. O'sha aytmaydimi? Polonchining kinosi, bilmaydimi? Mana shu narsalar yarashmaydi bo'lsa televideniyaga. Men ularni tanqid qilib yoki bir yerga uradigan nima emas. Mani gapim yordam bo'lsa xursand bo'laman agar. To'g'ri. Nimagadir turtki bo'lsa yaxshi yo'nalishga. Shuni madaniyatida. To'g'ri. Juda ham bir chiroyli qiladi. Naqsi. Reklama qo'yish kerak bo'lgan joy bor yoki film bor yoki. Yo'q, anonsdi-ku. O'zi anu frazani o'zi bir unaqa aqlga sig'maydigan fraza-da, adekvat nima. Qaytar dunyo degan serialda bosh rolni ijro qilgansiz. Mandagi ma'lumotga qaraganda, shu serialda umuman rol ijro qilmoqchi bo'lmagan ekansiz, lekin nima uchun rol ijro qilishga rozilik bergansiz o'sha? Endi bizani endi shu tarbiyamiz shunaqa bo'lganki, shu otaning gapi qonun. Ali bo'ysunadigan qonun, ishlaydigan qonun bo'lgan. Men borganimda nimaga tushdim, ali probaga tushganimdan keyin to'g'ri kirganman shu ka Junaydullayevkada. Ikkinchi giroy bor edi, Xurshid To'xtayapti. O'sha rolni bersangiz, men tushaman. Ani bo'lsa vaqtim yo'q hozir deb ketganman. 3 oy probalar qilishdi, o'sha men tengi deyarli hamma aktyorlarni ko'rishdi, lekin mani nimamda turib olgan rejissyor, Alloh rahmat qilsin shu ketaga, ulug' odam ham ustozimiz bo'lganlar. Shu odam qattiq turib oldi. Keyin men endi bilmayman mahallalar qattiqligini. Mani sinfdoshimmi, amakisi bo'lib chiqdilar. I ukalari Furqat aka, adam bilan birga o'qigan ekan, o'rtoq ekan, mahallalar bo'lganmiz. Keyin Furqat akam orqalimi adamga chiqishganda hech qilmadir qilib adam rahmatli qattiq bir suhbat o'tkazganlar men bilan. Keyin shu suhbatdan keyin borib tushaman deb roziligim berganman. O'sha bir yilga yaqin umrim o'sha yerda sarflab o'sha ijodiy ish qilganmiz. Men ko'p joylarida o'sha aktyor qilish kerak bo'lgan ishlarni qilishga qo'limdan kelgancha harakat qilganman. O'xshamagan joylari ham juda ko'p. Ayblari ham juda ko'p. Buni o'zim juda yaxshi bilaman. Qanaqa qayil jihatlar? Endi bor-da, endi parikida bor. Ko'p. To'g'ri, parik. Pariki niyistesti, unaqa yurmaydi hech qayerga. O'zim qarshi bo'lganman syomkada bunga. O'zgarishi yoqqan menga. Lekin turib-turib o'sha tezroq tanib olish kerak edi. Masalan, bitta odam tanidi, yana bittasi tanidi. Ularga ochilishi kerak edi menimcha. Birga bir vaziyatda. Shularni taklif qilganman. Uni qilmadi. Keyin grim qilayotgan kuxniya deymiz, o'shani ko'rsatmaylik degan. Uni ham ko'nishmadi, ko'rsatdik uni ham. Film juda katta bir yuksak bahoni nimagadir. Juda primitiv darajada olingan kamerani, mana bunaqa panorama ham qo'yiborlar. Rels tileshka olishga o'sha payt o'sha rels tileshkani olib kelib ishlatishga imkoniyati bo'lmagan gruppani o'ziga faraz qila olasizmi mana hozirgi kunda shular narsa. Qayoqdi qo'lida hozir hamma texnika bor-da. To'g'ri. U Shokat Junaydullayev o'zini ancha bo'lgan isbotlab bo'lgan kimligini-da o'sha paytda. O'sha navotgan paytda.
Şu adam yok dedi, hatta ki. Cüde primitif olan ya, şey, üslub deyimiz mi? Şey, üslubu cüde yani primitif derecede. Lekin, dramaturgiye vardı etti. Vakıya vardı. Doğru, doğru. Kılı kaldı. Renkler aynıyım var. Ruvajlanış var, uzuş var, uzgarış var. Şu gaya asosiy şartlar. Şu gayanı usup, uzgarıp, kottara bir gayanın arkasından alıp gelişi, bu sen ettiyle. Şunun için görüyorum, tamam şey, benimce. Benim şunun için bu işe, şunun için. Başka sebep yok de, çünkü etti, mesela, hani, virtüelükten kadırlıyor, doğru mu? Hiç kanak, onlar bir alem şunur, teknike işleyen bir iş yok etti. Lekin, vakıyası cahide, seyreden seyredeki intrigi kaladı. Ve ertege ne mi bularken, seriyalı bu asasi şart. Topu doğru, topu doğru. Diğer narsa turptu ve uşağın var. Kegin vakıyla hamasi etikini şu medeniyeti saklayan kaldı. Kemerden paske şükret miydi bu vakıyların vacı? Ben seriyalarını kurdum, bu Uzbek halkı ki has vakıyla mas bu. Bitti iki de uçuraşı mümkün. Lekon mumi mi aslında? Lekon hamme onaka iflas buzuğmazdı Uzbek halkı. Ama seriyalı kursiyiz şunaka fikir yap geliyordu. Peki bazı bir şunaka kinolarımızdan buldu. Şey, Zakazino kinoları deyimiz. Buldu. Ötüyen şunaka kursattı bizi. Biz ona kalmazsınız. Biz aslında. Bu bitti iki de şey gürütçü olası ki kurmayla. Şu seriyal muvaffakiyetki erişti. Cüdeyem kuttu. Hale geçe Kuchada ikinci otim Abdullah deyim ana hali geçe. Yoki Odil aka deyim. Odil aka keladi, keladi. Shuni berdi menga. O'sha Abdurahim akam shun bola bo'lgan bo'lsa, menda shu bo'lib qoldi endi. Men u xayolimga ham kelmagan, tushkimga ham kelmagan. Lekin rahmat. Xo'p, boshidan nima mana boshidan nimaga tushish kelmagan? Nima sababi? Qarang, bir 6 yil 7 yıl faaliyetim bu oturdu, fakat boş kahramanlıydı. Midem yeteyip koyamaydı. Ki o şey ikinci kahramanlığını, profesyonellerini koyup, birinci kahramanlığı haşırlaçılarını koyar. Birinci boş kahraman, yani kestevi buluşu. Haşırlaçı buluşu şart dedim şu payette. Biz de sekin organı kalırdı bunun sekin. İkinci kahraman bu oturup, tortardıydı o zaman. Rejisörü, nimasi shu taktikasi shunaqa bo'ladi. Yetdi menga shu ikkinchi qahramonni bering deb tashvilachini olyapti. Bosh rolga esa tashvilachini olmayman deb turib ketdi. Rahmonning nazik jahllarini chiqarganman o'sha yerda. Olgansiz-ku tashvilachilarni aytsa, yo'q, u boshqa kino, betta olmayman tashvilachilarni. Nima qildilar? Turib oldilar shu odamni qat'iyati keyin Ahmadli adam yani şu, şu mana terbiyeli, voyaga yetkizib. Ve şu sözlerimi unutuşamayın. Yani, gapı başlayırken ben, böyle de siz düşürürseniz düşemem. Desem, ya tohta okur geçe yapmış olayım. Şu kattık suhbet bugün. Uşandı, şunu asnası da düşük ettim bu seriye. Fakat ikinci kahraman oynayış, bu niyeti üçün şuna kapatıyor mu? Radyo ha, o şey, bence yok kandı. Hani rolünüzü yok kandı. Qiladigan ishlari bor edi buni. Endi giroy hamma joyda giroy juda qiyin-da. To'g'ri. Giroy o'ylashadi oson, mundoq turib yaxshi bashara qilib tursa ham bo'ldi deb o'ylashadi. Yo'q, aslida unaqa emas. Yaxshiligingizga odamlar ishonishi kerak. Uning uchun o'zingiz haqiqatda yaxshi bo'lishingiz kerak. Bosh qahramon, o'sha положительный deymiz, ijobiy qahramonga ishontirishni o'zi bo'lmaydi tomoshabinni. Bu oson ish emas. O'zingizda bo'lmaydi. Menda yo'q emas ijobiy xislatlar, ijobiy sifatlar yo'q emas. Lekin faqat shu narsani ishlaversangiz, mediyangizga tayyorlaydi. Xuddi o'sha har kuni bir xil ovqat yemaganingizdagi, bir xil kiyim kiyolmaganingizdagi xuddi shunaqa narsa. O'shanga bir boshqacharoq bir ish ko'ring degan maqsadda nima qilgandim? Yana bitta xitriy tomoni, mana vaqtim ko'proq bo'lardi bu yerda biznesimni qilib olardim. Qora-churada o'zim rejissyorlik ishlarim bor edi, o'shalarga narsalar tayyorgarchiliklarimni qilib olishga vaqtim yetdi. Lekin o'sha yil faqat shu qaytar dunyoni
ketidan o'sha yurganman-da. Bir yil. Hamma aktyorlar keladi, ketadi. Men qolaman. Gruppa almashib yuborib keladi, men qolaman. Chunki men ketsam syomka to'xtaydi. Hamma epizodlar men bilan bog'liq edi. Bu nolish yoki noshukurligi kirib qolmasinmi? O'sha momentda, o'sha lahzada men o'sha narsani o'zim xohlamaganman. Lekin endi o'sha gaplar orqali bo'lsa ham qildi-yu. Bitta narsa rag'bat bor edi, rag'batlantirardi odamni. Rejissyor stop snyata desa, guruh qarsi echalar. Boshqa hech qatti bu narsa yo'q. Men oldin ham keyin ham ko'rmadim. Bunaqa narsani. U qarsi shunaqa stimul berar ekan aktyorga. Keyin tushundim bular hali arzimagan oilaga nima qilib teatrda yurganiga endi tushundim. O'shanda tushunganman. O'sha qarsi uchun yurar ekan. Chiqsa qarsi bo'ladi, pakmon qiladi. O'sha ehtiros, o'sha bir holat ularni teatrda ishlashga asosiy stimul ekan. Mani ko'proq ko'pchilik ustozlarimni, do'stlarimni va ukalarimni, singillarimni o'sha aktyorlarni tushar ekan. Shu narsada o'shani tushunganman. Bu juda qiyin ishlar, kasb. Shuning uchun bilasizmi, san'atkorlar o'zini farzandini xohlamaydi aktyor bo'lishi. Aktyorlar o'zini o'shaning uchun xohlamaydi. Gap uning past oyligida emas. Hech qanaqa ligotasi yo'qligida emas. Hech qanaqa ligotasi yo'q-da. To'g'ri. Transport kerak, proizni ham bermasa kerak-da. To'g'ri. Shular yo'q. Unda ham emas. O'sha kasbi qiyinligi. O'shanga rol kutib yashash uchun. Keyin rol kutib yashash kerak. Butun umr olmasa hech kim butun umr tushunib o'tib ketadi. Yoki teatrda o'zi asosiy o'sha rolga mazza qilib o'zini ishlab mehnat qiladigan joyi teatrim o'sha yerda ham kelmay qoladi bir xiliga. Bir xil omadsiz bo'ladi. O'sha yerda ham yuraveradi. Ikkinchi sostavda, uchinchi sostavda. Bir kun kelganda lekin portlaydi. O'sha eng baland darajasini ko'rsatadi. Endi portlay olsa-da, ya'ni ke o'sha bir kun kelsa-da o'sha. Kelmasa endi qiyin. Eng qiyin rolingiz qaysi bo'lgan? O'zingiz uchun. Eng qiyini bitta qo'shtirmachida komediyada tushganda o'sha qiyin bo'lgan. O'zim ishonmagan narsaga birovni ishontirishga harakat qilingan. Qaysi? Endi siz bilmaysiz, kinoni uch kun turdi panoramada, keyin premyera ham bo'lmagan, tomoshabin ham ko'rmadi. Xudoga shukr qildingiz. Xursandman. Ko'rmagan ish. Juda ham bir bachkana narsa endi. Unga ham adam so'zlarini olib qo'yishgan. Bo'ldi boradi degan. Demak, sizni rozi qilish eng katta yo'l o'sha. O'sha edi, endi hozir adam yo'li yo'q, naqa yo'l yo'q. Endi amakimga borib, Chereza amakim nima qilmasa. Da, tushunarli. Xo'p, hammamiz biladigan qaysi rol eng qiyin? Hamma biladiganda men mazza qilib tushirganman hammasini. Uni juda eslaman. Nimada qiynaldim? Bitta Halovat ko'chasi degan serial oldik. O'zim ichimdan qiynaldim. Yazib kasal odam bo'lishim kerak-da. Endi menga o'xshamayman, kino qilmayman. Qorimni shunaqa qilyotibman. O'sha ham qiyin bo'ldi, chunki u kasallik nimasini bilmayman-da. Ha, qanaqa bo'lgan? Qanaqa bo'lishini bilmayman-da. И вақт камиди. Дилмурод Мирхадоев достим. Жуда катта маҳорат билан тайёрлади бу сериални. Туриб олди-да шу ҳам. Э, бошқа любой ролни берган менга Дилмурод. Касалга ўхшамаганман. Йўқ, қиласан шуни. Сан қилмасанг бўлмайди деб туриб олди-да. Энди қиз йўқолган бўлади, қиз билан встречалари бўлади. Ўша жойлари учун менимча tanlaganda endi juda to'n kiyibdi. Sal nima millimetr yaqin yaqin bo'lsangiz bilmay qoladigan nimalari bor edi. Juda ham nozik edi. O'sha davrni qillik kasal bo'ladigan qonni og'rib bukchayib qolishga shunaqa joylarida azmini qiynaldi. Chunki unaqa kasallikdan o'tmaganman-da.
Uchun bitta seriozni kasallikdan o'tgan odamni olsangiz, o'sha naturalga, naturalniga yaqinroq bir bo'ladi. Shu boshqacha chiqardi endi. Bu mening fikrim. Endi Dilmurod fikri bunaqa bo'ldi. Serial ham ketdi efirda. Yomon bo'lmadi menimcha. O'zingiz xohlab yeta olmagan rolingiz bormi? O'zim xohlaganim vatanda va assistent bo'lib ishlaganman, fuqaro musofirga. Endi faqat eng bosh qahramonga men nima edim? Da'vogar. Pretendentimi? Ha. Kega proba olurdik, 6 oy proba olganmiz. Ha. Qarang, shunaqa ko'p bo'lgan, probani o'zi. Bu hozir garchi 1 yil syomka bo'lgan. Bu aqlga sig'maydi hozirgi paytda. Bu 6 oyda 6 ta kino oldik. Ha. Bu kega Hamid bo'lasan. Javon aka, ha bo'pti dedim. Keyin bo'ldi, keyin u ham nimadir bo'ldi, bo'lmay qoldi. Men o'sha rolni ssenariyni o'zida endi gruppaga keldim, ssenariy berishdi. O'shani o'zida ko'zimdan yosh chiqqandi, ana joylarimni o'ylab nima qilganman. O'sha paytdagi o'zbekni bir o'g'il bolasini obrazini chiqargandi ssenariyda. O'shani bir harakat qilish kerak edi deb bu narsalar o'ylaganmiz. Endi men o'ylayveraman. Endi asosiy odam Zulfiqor Musoqov, u odam o'zini ko'rib qarashi bor bu narsaga. Qarashlari shunaqa bo'lgan, endi film o'zingiz bilasizlar, yuksak darajada juda ham zo'r filmi. Albatta. Haqiqiy o'zbek erkak yigiti haqida. Bunaqasiga endi interpretatsiya qilib olib kelganlar o'zlarining yo'nalishlarida. Kinoga juda ham yuksak men o'zim baho berishim mumkin agar shunga ruxsat bersangiz. O'shaga yeta olmaganman. Haqiqatda xohlaganman o'shani. Hamdamgami kim? Hamdam. Ya Hamdam emas, Qurbon bilan. Qurbon, ha. Bunisiga, bunisiga. Kuyovga da'vogar bo'lganman. Chunki birinchi Qurbondan chiqib ketganimdan keyin Hamid bo'lasan sen. Sani o'shani ko'rolmadim degan. İyi Hamid insidan keyin birdaniga tosh ko'tarishligi kirib, anaqa bo'lib ketdi. Unaqa bo'lish kerak emas ekan. U ozg'in bo'lgan. Ozg'in kichkina bo'lish kerak ekan. Shu nima bo'yicha nima Muzaffar akamizni syomka qilishgan. Bu yog'iga Bobur Yo'ldoshev. Lekin hammasi joyiga tushdi, zo'r bo'ldi kino. Mana haligacha shuhrati bor o'sha kinoni. O'sha chet Rossiyada ham ko'rib maza qildi kino. Sonuncha. Yana unaqa rol kelmaydi, endi hayotingizda yo bitta keladi yo kelmaydi. O'sha bir bo'ldi, menga kelmagan. Yetolmaganingiz bitta demak. Yetolmaganim shu, lekin boshida afsuslanib yurdim, yoshidim unda, yana qilib yurdim. Nima deydi? Unaqa emas, bunaqa edi o'zi aslida edi. Yurdimu, keyin ko'rgandan keyin ko'rdim ham, men ko'p men mana Shuhrat Abbos ustozimi, domla. Praktikada mani ustozim Anakim bo'lgan, Temur Malikimiz. Ko'p kinolar birga ishlaymiz. O'sha hammasidan bo'lamiz. Men o'zim maza qilaman bilan ishlasam. Eng mazasi suhbat. O'sha syomkadan tashqarida o'tiramiz u suhbat, u endi eng mani maza qiladigan joyim. O'sha yerda mana kamerangiz bittasi bo'lsa, shuna qo'yilsa ancha ma'lumot, to'g'ri, ancha o'sha ensiklopedik bilimlari bor amakim. Endi juda maqtanish bo'lib qolmasin. Nokamtarligi yo'ymaydilar. Ya, to'g'ri, albatta. Men aniq bilaman deb narsam. O'sha suhbatlarda maza qilaman. Men shaxs sifatida, rejissyor sifatida, professional sifatida o'sdim, men u odam o'sha narsalarda. O'sha yerda uni tushundim. Kinochi bo'lib turib, meni bitta rolga olishmasa xafa bo'lishim kerak emas. Lekin o'shanda tushundim. Chunki kinoga yo to'g'ri kelasiz, yo to'g'ri kelmaysiz. Kinoda asosiy kriteriy nimada? Rejissyor ko'rayotgan yuzda o'sha personajga. Qaysi yuzni rejissyor ko'rsa, o'sha yuz bo'ladi. Unda aktyorlik mahorati bormi, yo'qmi, yo boshqami, uni umuman qiziqi yo'q. Shuning uchun
Ben uşağını güde ko yıllı işte sohbetlerimiz mesela uşağında çündüm. Kime umumen hapı buluş, üniversitede çıkıp gitti. Yani bunu yaş bugün ben. Upayıp, hazır. Demediydi, o etapleden otup gitti. Yani, yani Huda halese uzunluğu yakışı işler bile. Yine şu icadımızı devam ettirip. Halkımız arzıydı. Kötü eserlerini verişke. Evet. Siz bile bizi halkımız. Arzu izleyici var mı burada da rol? Hazır mı? Yok. Için. Ben şimdi rol arzu kımıyım. Ha. Oynayışın yet var mı? Yok, ben şimdi doğru kese şüphet olur ama eken arzu kılır, bağımına kadar olur, kılamak diyen nasıl yok. Ben Celal'ın bengi verdiğini hem bize gitmeyi başına barışıptı. Böyle avatlarını versin. Misal için, uşettiğim bir temti kahraman bizi, bizi bugende, benimce yaman bulmaz diyor. Şimdi uzları bilet var mı? Bu grubu biz tanımayız. Bilmiyemiz. Ha Chingizxon bildan lekin. Kim? Javhir Zokirov. Ha u yaxshi. Ha endi o'sha bosh qahramon lekin bildan emas, to'g'ri. O'sha mayli bosh qahramondir boshqa. Lekin yaxshi o'ynagan. Aktyorlar, aktyorlar. O'zimiz aktyorlar ko'proq bo'lsa, biz men o'zimmi endi o'zimizni o'zbek kinosini sevganim uchun tushunaman. Shunaqa fikrdaman. Bu turklar aktyorlarini derecesi korunup durup duruyor başka filmlerde. Azad Bey'e bilen kuruluşlar bu kadar ne geldi? Ha, Azad Bey'e bize bilen o şey. Benim bir ilisinde ketip sırtkı getikilegen bende. O şimdi bir gün okup bakanımız. Bize akamız. Yakın akamız. Ve cüdeyen hürmet kılama. Hem icadını hem aynı kısa insani tamamda. Doğru. Aynı kısa o adamı. Yakışık oranız. Tuğuşken akamızda karıyımız Azad Bey akamda. Ortağım bile, ortağım tanıştırken Aziz Bey, belki bana da filan şakırtları var. Bu benim ortağım. Şey, birge paralel okuyamız, öyle aktörlüğü ve rejissörlüğü. Böyle Rana Şatiye ve Halime ile bile birge okuyamız. Yani etki kurslaşımızdan vazirliği de işle attı hazır. Rana var Tocibayev. Uyanmış, diktir, böyle anca yurdu tülüydü ne de. Şimdi bir yol gelin o zaman. Şu mihnetini ayam yaptı o zaman sanatımızda, medeniyetimizde. Şuna kadar hareketti. Peki, kop cahide, şimdi gap gap kazı yapıp, mahtanıma koyalım. Kurtaştı be. Kurtaştı be. Bana, bu peki, azı, biz sizi, şimdi, ekranlarda şu kinoda kurganımızda, bir münce yaşlılık vaktiyizi görgenmizde. Kaytar dünyaya hem kança bol, neçe yıl bol onun 14 yıl bol. 14 yıl boldu. Yani hala aynıca ulgaygen vaktiyizi görgenmiz. Ve doğrusu neysem, yani ben hala ramayet ettim, bir orta intervju görmedim siz bilen. Lekin, cüdeyen fikirleri bolüşkeyem, hocam özüme hiç kaçan bir o fikirini bolmayayım ben o. Mazaklı iş de yapmam, doğrusu. Bugün kunda misal, o'zbek kinosidan ko'plar chet elga ketyapti. Aktyorlar ham, aktrisalar ham. Eng o'sha chet elga ketib qolgani g'alati bo'lgan aktyor Ulug'bek Qodirov bo'ldi. Hamma uchun kutilmagan bo'ldi, chunki biz barcha muxlislar ham buni e'tirof qiladi. Endi Ulug'bek Qodirov bir necha yillar mobaynida qaysidir ma'noda birinchilikni qo'ldan boy berib kelmayotgan aktyor edi. Hozir ham misol uchun kasbiy aktyorlardan biri edi. Ketib qolgani g'alati bo'ldi. Siz o'rtoq ekansiz, do'st ekansiz. Bu nima uchun ketdi deb o'ylaysiz, Ulug'bek Qodirov? Men endi aniq bilmayman. Menga faqat telefon qildi. Shunaqa do'stim dedi, nimaga ketyapman Amerikaga. Undan oldin bir 6-7 marta borib keluvdi-da. Ha. Oddiy tuyuldi, ha. Qachon kelasan dedi. Desam, yo'q. Ben uzun vakti ketiyorum orta. Ya telefonlaş bir adam yaklaştıramız dedi. Okuyor tırap hayırlaştı. Şimdi bu aktörü ketip alışı benim fikrimce şuna kaki numar bir aktörü numar bir aktörümüz yakı varıp bitti şey. Nimagadir qoniqmay ketib qolishi siz bilan bizga uyat. To'g'ri.
Bu juda katta uyat. Bundan oldin Begistek ham borib kelgan. Bu xuddi shunaqa uravinli paytida mana Begistek ham ustozim aktyorlik yo'nalishimni o'zim kuzatganman. O'zim bilaman qanaqa ketganini-yu, hammasini kirchikirgacha. Bu noto'g'ri narsa-da. Qanaqadir funksioner zo'r yashaydi o'ziga. Kinoda yuzi bor odam unaqa nimani o'ziga nima qila olmaydi, qiyindi hayoti. Bu nimadan majbur bo'lganini men aniq bilmayman u ketishga. Lekin majbur bo'lganda ketishga. To'g'ri. Chunki o'zbek xalqidagi, bizlarni muxlislardagi iliq munosabatda bo'ladigan aktyorlarga xalq boshqa joyda yo'q. Boshqa joyda faqat baqirishi biladi. Ana bu jindilikni qiladi-yu, bizlarni xalqimiz rostdan mehr beradi. O'zini bolasidek mana onalarimiz men bilan o'zini o'g'li bilan gaplashganda gaplashib turadi. Bu baxt-ku bu. To'g'ri. Bu baxt-ku. Yururas, och qolmaysiz-da bu xalq bilan. Endi o'sha qanaqadir funksionerlarimizni katta xatosi, o'sha och ko'zligi, ya'ni shu narsaga olib kelgandir balkim. No, shunday odamimiz qaysi davlatda eng kuchli aktyori? Shunaqa ishda hozir. Va ayting mana Rossiyani olaylikmi? Sergey Bezrukov ketsa Amerikaga. Nima deb o'ylaysiz? Mana yana bitta narsa kelgan. Butun dunyoni teatriga odam to'la. Bir oysiz bilet olamayız. Ayniqsa Rossiya teatrlari. Bizani teatrlarimiz nimagadir unaqa emas-u, gapirishi tepada. Qo'yayotgan asari Rossiyada nimaga odam ham kiradi, pul ham tushadi, i nimalarga ham yoqaveradi teatr shunosligi ham. Nimaga bizada teatr shunosligi zo'rga yoqadi-yu, xalqqa yoqmaydi, umuman kirmaydi, majburlab olib kelishadi. Bir spektaklni ko'rdim. Bir korxona kirgan. Korxonani rahbari telefonda chiqib ketdi. Haqqadir selektorga ketidan zama chiqib ketdi. Ketidan tuq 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 paklonga chiqdi, odam yo'q-da. Boshida odam bor edi zalda. Bu endi kino-yu, mayli kinoning joyi ham yo'q qo'yadigan. Kino qo'yadigan joyimiz ham yo'q-da. Ehtiyojimizni yarimiga ham yetmaydi. Butun xalqimizni 33 million yarim qanaqa 100 dan 1 ga yetmasa kerak ko'ramiz kinoni televideniyadan berish xato kino ayniqsa mamlaqa montajyorlarning qiliqlari bilan yoki xohlagan joyidan kesib tashlaydi bu odam qanaqa mehnat qilgan u kinoga sani nima haqqing bor varvirda birovni ishini bemalol uni oladi kesib yuboradi shu narsalarni sistema qilaylik, yo'lga qo'yaylik hammasini. Qanaqa bo'lishi kerak aslida. Shuni qovasi olam Guliston. Va zritil tomonidan hech qanaqa muammo bo'lmaydi, chunki men hamma buyuk filmlarimizni bilaman, anshlag bo'lgan kino. Kinoteatrlar bilet bo'lmagan, katta hamma kinolarimiz. Mana yangi istoriyamizda ham bo'ldi-ku necha marta mana. Biz men o'zim qatnashganim Fotima Zuhra bo'lgan. Qanaqa odam kirgan? Men o'zim aniq bilganimda ki, juda ko'p filmlar bo'ldi. Fotima Zuhrani endi darajasi ham o'sha mayli o'rta daraja deb bilaylik. Srednyi chindim bilaylik. Yomon emas-da, o'sha professionallar jahli chiqmay ko'radi-da o'sha. To'g'ri, to'g'ri. Yoki undan keyin ko'p bo'ldi. Ana Ulug'bek Qodirov bilan Telba. Telba. Telba degan kino bo'ldi. Ayb Shohobiddinov. Ayb Shohobiddinov Ayb aka ham olganlar kinoni. Yorqin To'ychiyev. Kino ham zo'r. Tomoshabin ham zo'r bo'ldi-ku. Kino zo'r, kassa ham zo'r. Mana isboti buni. To'g'ri. Ovolishadi. Yo'q, tam sizlarga yoqsa, xalqqa yoqmaydi. To'g'ri. Nimaga? Masalan, sizlarga yoqmasa, xalqqa yoqadi. Shuning uchun
Zalata Siri dinini o'qitganda bitta narsani hisobga olish kerakdi. Xalqning orqasidan emas, xalq bizning orqamizdan ketish kerak. To'g'ri. Bular xalq orqasidan yurdi. Juda ham ko'p hozir yulduzli anaqalarimiz yurdi xalq orqasidan. Yururdi. Yuryapti endi. Yurutdi ham. Nima bo'ldi kino? Nima bo'ldi? Mana o'sha kinoteatr odam to'lmaganidan sotib olishgandi. Nada. Kerak emasligi, ehtiyoj yo'qligi. Kino turibdi. Bo'sh. Kino kelsa ham, ana qo'ymaydimi? Bu narsa svet o'chib qoladimi? Ana odamlarga foydasi bo'lmasa, aytdi. O'sha funksionerlariga. To'g'ri. Bu narsa bino kerak emasdi. Undan ko'ra raz ustiga alkapondan urib, ichini remont qilib, to'yxona qilsa, o'shandan pul tushadi. To'g'ri, to'g'ri. O'shandan yo'q deyman, mana kino aytadi. Yana qaytib kelamiz o'sha muammo. Bu endi etişke cüret kıyanım, bu sanat turu yok alıp etişke vermezdi. Doğru. Ki başka turu şu olsa, televizyonu koşulup etip alışımız gerekti. Bak ki televizyonu alakıda neresi bu, alakıda sana. Kino alakıda neresi bu. Yer bulan sonra çabalıyor. Şimdi orası da spesifikası var değil mi? Kino'da şu hayatı çürüp koyandı yakalıp. Şuan en yakınını topu bak gelemez. Atilidine sal başka çarayını, sal az yine uslov, yani uslovun istibarını, şartlıyla gibi var. Atilidine orkala yine etip duradı orası da. Otke reklamı tıksayam yaraşı uğradı. Kadırdan bir tanesi yugur otip etseyem yaraşı uğradı. Kino da ona kalmaz değil mi? Sal başka çarayı. Tamam. Oldu, ben şu başta geldim burası. Otelar sözü de düşseyiz. Yok ki klip. Yok ki reklamada çüksiniz, kinoda hiç kim olmazdı. Yok ha? Olmazdı oğlum. Nedir de bu televizyon işi. Nedir de bu kinoda alışma gelmiş o kayıttı ustazlarımız. Yani ustazlarımız yani şey, kopçuluğunu dünyaya tanıydı. Hiç kim olmazsa Moskova'ya tanıydı de. Ulan ne kadar bilgen bu ise gibi. Doğru. Şöyle kasıp o şöyle örgütken bu ise gibi. Şimdi biz de hozir farq qolmadi lekin agar unaqa bo'ladigan bo'lsa hozir unaqa farqi yo'q. Kim qayerda o'ynayotganini bilib bo'lmaydi. Yo'q, bilib bo'lmayapti-ku. Bitta kinoda ko'ryapmiz, keyin uy nimadadir ko'ryapmiz. Qo'rqadi. Mayli, biron tanqid qilish, xafa qilish yoki kamsitish. Endi o'zlariga kerakli gap o'rishadi. Gapimiz yo'q, ha. Kimga agar yaxshi tomonga ta'sir qilsa faqat xursand bo'laman. To'g'ri. Endi kim bitta narsani aytib ketay, men ko'p futbol ko'raman-da, kino, serial ko'rmayapman anchadan. Endi do'stlarimning ishimi, u kimning ishi bo'lmasa, yoki o'zim tanigan, ishongan rejissyorlarning ishi bo'lmasa, klipga tushib qolaman-da, ko'p. Klipga hurmatli klipmeyker akalarim, o'rtoqlarim, ukalarim, do'stlarim. O'zbekni yigitini tiz cho'ktirurmaydi. Tiz cho'kish bu ojizlikning belgisi. Banda bandani olib tiz cho'kishi kerak emas. Mayli, u onasi bo'lgan deydi. Yoki otasi bo'lgan deydi. Bitta qattiq xato qilib tiz cho'kib, ota meni kechiring, ona deyotgan bo'lsa mayli deydi. Yo'q, bitta nimadir bitta lavlari ishgan qiyasida borib tiz cho'ksa ham yo'q desa tizzalab quvlab yuribdi. Arzimaydi haqiqatdan. Tinchlik bo'lsa, armiyamiz kuchliyu, mana shunaqalar armiyaga borsa nima bo'ladi? Kim molda tiz cho'kadi degan bular. O'zi o'ylay. Bitta qiz xafa qilib qo'ygan, o'shanga ko'nmasa tiz cho'kib kelishi bilan yana tayyor tiz cho'kishga. Tayyor. Shoxlarni oldida kinolarimiz esizdami? O'tgan kunlari esizdami? Xon turibdi, musulmon qul turibdi. Tiz cho'kdi, so'z turibdi otabek. Tiz cho'kmayman. Yurkasdan bosib o'tkazib qo'yadi.
Mana u erki, u xarakter, u qahramon. Uni orqasidan yuradi odam. To'g'ri. Tiz cho'kkan orqasidan kim yuradi? Hammasi tiz cho'kadigan bo'lib qolsa-chi? Nima qilamiz? Hatto kimga dodimiz aytamiz. Nima deysiz bunga? Shuning uchun iltimos qilaman. Yigitlar tiz cho'ktirmanglar. Mayli gul sovg'a qilsin. Mayli romantika qanaqadir bir surpriz bu narsalar qilsin. Gap yo'q. Yevropada yuqqan narsa bu bizda tabiatimizda yo'q. Mana otalarimiz, onalarimizga shuna qarasa bo'ldi, tushunarli bo'lgan. Gapirish ham shart emas. Biz endi xafa qilib qo'ysak, shunaqa ekanmiz-da endi hozir. Gul olib kelamiz, shag'amlar yoqib yurak qilib qo'yamiz. Nimalardir. Hammasi bir xil yana. Xudojnik bitta bo'lsa kerak. Yoki ustoz shogird xudojniklar qilsa kerak. Xudojnik ham hali xudojnik emas-da. Chizuvchi bo'ladi. To'g'ri. Chizishchi bo'ladi. Yozmaydi. Shuncha aytaman, yigitlarimizni bu g'ururini ko'tara olmay biz xunobmiz, pastga tushirmaylar uni. Shuning uchun men tarixiy ishlar qilib yubordim. Shuning uchun ota-bobomizni qanaqa edi ular? Oho. Bitta o'ziga 10 ta odam kelsa ham qo'rqmagan. Ey degan hozir men Alloh ishini yurg'izsa, hozir hammasini yirtishataman, ketaman. Bo'lgan hamda o'sha ishonchi, o'sha iymoni olib chiqib ketgan ularni. To'g'ri. Tarixda turibdi o'sha narsalar. Nau har qadamda tiz cho'kib nima qilursa, u haqqa boramiz bunaqalar bilan. Haqqacha yetib olamiz. O'sha ichimli gap shu edi, bo'ldi. Qolgani yaxshi kliplaringizni syomka qilinishi, operatorlik ishlari tomonlari kelgan. Baribir bo'yaladi, montajyor ishi, ularga gap yo'q. U tomondan birinchi o'rinda. Lekin o'sha nimasiga, dramaturgiyasiga e'tibor beringlar, o'sha iloji boricha. Bitta klipda oyog'ini ham yuvdi qizni, tog'orani suv olib keldi. Men uyalib ketdim. Xotin bola chaqalar bilan o'tirdim qo'shqani ko'rib. Xuddi Xudoasiz, boshqa kanalga o'tib ketdi. Tushundim. Bu ham ko'payib ketdi. Hamma klipni bittasida tiz cho'ksa, hammasi ana ashulachida ham did yo'qdi, did yo'qligida ham. Ana uni klipida tiz cho'kdi-yu dedi, meningida ham ko'paygan dedi o'sha. Meningida cho'kdi dedi. Nimaga ana palonchi shunaqa qildi? Men qila olmaymanmi? Dedi. Did yo'qligida ham, didsizligida ham. Didsizlik kitob o'qimaslikdan kelib chiqadi. Shu oddiy yechim hammasi. Kitob o'qiylik, ko'proq hamma narsa bor kitobda. To'g'ri. Endi shaxsiy hayotingiz haqida gapirib bering. Oilangiz haqida. Gapiraymi? Oila juda baxtlimiz. Samarqanddan uylanganman. O'sha ozgina qarindoshchilik joyimiz bor. Bor edi, hozir yaqinroq qarindoshmiz. O'zi kasbi ayolimni vrach o'zi, medik. Lekin ishlatmadik endi. 6 ga kirdi qizimiz bor, Hadicha degan. 2 yoshga dekabrda to'ladi Muhammad Umarbek degan o'g'lim bor. Shu birinchi o'g'il. Xudo xolasa endi shularni tarbiya qilib yana harakatdamiz, Alloh berursin. Men ota-onadan akam singlimni o'sha kam tuyulardi. Menga ko'proq bolam bo'lishini orzu qilaman. Endi kechiroq uylandim men. Shu endi ishlarni, ijodiy ishlarni nimasidan bo'lib, endi bo'shog'im shunaqa bo'ldi. Lekin juda ham baxtliman. Ayolim umr uzoq bo'lsin. O'sha o'ylagan orzusiga yetsin. Va endi farzandlarni katta qilish nimasi o'zimga ham juda qiziq bo'lyapti. Endi san'atkor bolasi kichkinaligidan bir narsalar ko'rsatadi, etiklar, bir narsalar. Gapirayotgan gaplari ham bir boshqacha bo'ladi. Shularga mazza qilaman. Qanaqa charchab kelsam ham ikkita bolam keladi. Yo'q, uxlab qolay deb kelgan bo'lsam ham mashinadan tushib uyga kiraman. Mana shular bilan o'ynayman bir soat.
kamida o'ynab yoziladi hamma nima ketadi. Chunki endi bu endi kelajagimizda endi bu bularga ko'rish, bularga qarash shunaqa bir zavq bag'ishlaydi. Ularni shu o'ynayotgan kulgisini ko'rish, yig'isini ko'rish boshqacha. Men hamma narsa o'zining o'rnida bo'lgani yaxshi-da. Shularni endi kitob o'qishga o'sha avlodlarimizni, Hazrat Navoiyni, Hazrat Boburni juda ko'p o'sha hamma klassiklarimizni o'rganishim deb orzu qilaman. Ayniqsa qizimni shunaqa orzu qilaman, o'sha Navoiyshunos bo'ladimi debdi. O'zbekiston qahramoni Suyuma G'aniyeva onamiz bor edilar. Men ona deb gaplashardim qatta ko'rsam. Havas qilaman. Endi o'zi Suyuma Suyumaxonni qo'yaman deb turdim ki, endi Xadicha begimni men chiroyli qilib ism qo'ydim-ku. Qizimni o'sha Omonxonga o'xshagan bo'lishini xohlayman. Keyin o'g'illar endi ko'ramiz, endi niyat qilib turibmiz. Bir polvon bo'lsin, sportsmen bo'lsin, niyat qiluvdik. O'sha niyatingizga yarasha bo'lar ekan, bola ham. Faqat o'sha trenirovkasini qiladi, baretsa. Alloh. Rahmat ziyoda qilsin. Iroham. Shunaqa oilaviy tomoni shu. Aka kattakon rahmat. Samimiyatingiz uchun kattakon rahmat. Mazza qilib eshitdik. Aytgan gaplaringizga rozi bo'ling. Intro TV kanalini bizni tomosha qilayotgan barcha-barchaga niyatlaringiz. Sizlarga niyatim hammanglar o'sha har bitta maqsadingizni o'sha nishonasiga, o'sha natijasiga erishinglar. Kanalingiz katta kanal bo'lib ketsin, katta kompaniya bo'lib ketsin. Muxlislaringiz ko'p bo'lsin va muxlislar hammanglar yaxshi kino uchun bor bo'lib turinglar. Azgina qoldi, baholasa yo'lga qo'yib olamiz. Zo'r-zo'r kinolar o'ylaganman, proyektda ketma-ket turibdi. Shularni amalga oshirib olsak, ozgina qarzimiz bor sizlardan. Yaxshi ish bermay qo'ydik ancha 5-6 yildan beri. Endi berish niyatlarimiz bor. Iloji boricha o'sha yaxshi rejissyorlarni, professionallarni internet qo'linglarda bor. Topib olinglar, kim professional, kim o'qimagan, kim qo'lidan keladi, kim ili kinolardan bilsanglar ham buni. Shunaqalarni ko'ringlar. Va eng katta tiriladigan narsa kitob o'qinglar ko'proq. Kitob hamma narsaga odam olib boradi, shu yuksaltiradigan narsa asosiysi shu kitob. Mutolaa qilinglar, yaxshi o'shandan o'zingizga rishenni chiqarib, xolisa O'zbekistonimiz gullab yashnab, rivojlantirib boringlar, eng oliy maqomlarda, eng oliy o'rinlarda yuringlar. Iloh, rahmat katta. Salomat bo'ling. Rahmat.